Hello, everyone. How are you doing today? Are you doing okay? I hope so. Tabiiyki, internetda ingliz tili o'rgatadigan videolar juda ham ko'p. Afsuski, hammasi ham foydali emas. Bugun men sizlarga til o'rganishning eng samarali yo'llardan biri kino orqali qiziqarli va foydali so'z va iboralar o'rgataman. Siz bu videoni ko'rgach, ingliz tilida albatta gapirishni boshlaysiz. Okay, demak, bugun mashhur kinolardan biri Prison Break, ya'ni qamoqdan qochish nomli kinodan foydali so'z va iboralar va grammatika o'rganamiz. Birinchi men kinodan ozgina qo'yaman, siz esa diqqat bilan tinglab ko'rasiz. Keyin men tarjima qilib tushuntirib beraman va shu holatda davom etamiz. Qani boshladik? Veronica, Why won't you let me help you? You've been good to me my whole life. You have. The money. Veronica, Why won't you let me help you? You've been good to me my whole life. You have. Okay, endi tarjima qilamiz. Veronica. Veronica bu qiz ismi. Endi qiz gapiryapti. Why won't you let me help you? Why won't you let me help you? Nega yordam berishimga yo'l qo'ymaysan? Keyin bola javob beryapti. You've been good to me my whole life. Yeah. Hop, tarjimasi. Butun hayotim davomida menga yaxshi bo'lding. Ya'ni menga yordam berib kelding degan ma'noda gapiryapti. Hop, endi grammatika qismiga ozgina izoh berib ketaman. Won't, ya'ni bu will not ni qisqartma shakli. Bu will not kelasi zamonni yasashda ishlatiladigan yordamchi fe'l hisoblanadi. Hop, keyin you've been haligi gapdagi you've been good to me degan gapdagi you've been va bu yerda you have been ni qisqartma shakli hisoblanadi. Va bu have been present perfect, ya'ni hozirgi tugallangan zamonni yasashda ishlatiladigan struktura, ya'ni yordamchi fe'l. Xo'p, davom etamiz. Endi yana ozgina yangi qismidan ko'ramiz. You want to talk about it? That's not worth talking about. You want to talk about it? That's not worth talking about. Okay, tarjima qilamiz endi. You wanna talk about it. You wanna talk about it? U haqida aytib berishni xohlaysanmi? Deb bola so'radi. Ya'ni qiz nimadir haqida o'ylayotganda bola kelib, nimani o'ylayapsan? O'sha o'ylayotgan narsa haqida gapirishni xohlaysanmi? Deb savol berdi. Va bu yerda ingliz tili grammatikasi bo'yicha, ya'ni biz o'rganishimiz bo'yicha ingliz tilida so'roq gap yasaganda egadan oldingi yordamchi fe'l, ya'ni do does chiqish kerak. Lekin og'zaki nutqda inglizlar o'zi ba'zida oddiy gapni ham, ya'ni yordamchi fe'lni egadan oldinga chiqarmagan holatda hozir siz ko'rganingizdek you wanna talk about it degandek so'roq gap yasaydi. Hop, keyin qiz javob berdi. That's not worth talking about it. That's not worth talking about it. Ya'ni aytishga arzimaydi. Xo'p, endi ozgina izoh berib ketaman. Xo'p, bu yerda wanna degan so'zni ko'rdik gap orasida. Wanna bu want to ni qisqartma shakli. Odatda og'zaki nutqda gapirishga oson bo'lishi uchun want to, I want to do something demasdan I wanna do something deb ham gapirishadi. Odatda ko'p holatda shunaqa gapirishadi. Xo'p, keyin yana bitta struktura, grammatika struktura. That's not worth doing something. That's not worth doing something. Ya'ni qilishga arzimaslik. Bu qilishga arzimaydi deb biz ham o'zbek tilida gapiramiz-ku, xuddi shu narsa ingliz tilida ham. That's not worth doing something. Gapda keldi. That's not worth talking about it. Xo'p, davom etamiz. It's nothing, you know. Michael's case. You did the best you could. Yeah, but he didn't. It's nothing, you know. Michael's case. You did the best you could. Yeah, but he didn't. Okay, yana qiz gapiryapti. Oh, it's nothing. You know, Michael's case. Xo'p, ya'ni shunchaki hech nima emas, bilasan,
Michael'ın işi, yani Sud'daki işi, bu yerde kinoda şunaqa qiz bitta yaqin insonini o'sha qamalib qolishi va sudda ya'ni advokat bo'lib qatnashganda shuning uchun o'sha haqida o'ylayotgandi. Mana shu joyda endi so'raganda qiz gapiryapti. Oh, it's nothing, you know, Michael's case. Ya'ni, shunchaki hech nima emas, bilasan, Michael'ning ishi, deb javob beryapti qiz. Keyin bola gapiryapti. You did the best you could. Qo'lingdan kelganini qilding, degan ma'noda keladi bu. Keyin qiz gapiryapti yana. Yeah, but he didn't. Ha, lekin u qilmadi. Ya'ni u qo'lidan kelganini qilmadi, harakat qilmadi degan ma'noda gapiryapti. Okay, yana kichkinagina bir izoh beradigan bo'lsam, xo'p, bu yerda case, ya'ni o'sha gapda kelgan case, Michael's case degan gapda, xo'p, bu o'zi case ma'nosi holat, vaziyat ma'nosida keladi. Lekin ba'zi holda, demak, kontekstga qarab sudda ko'rib chiqiladigan ish, yana biror kim ishi ma'nosida ham keladi. Xuddi hozir Michael's case deganday. Okay, davom etamiz yana. I'm sorry. I shouldn't be talking about him. Hey, if it's on your mind, it's on your mind, right? Good night. I'm sorry. I shouldn't be talking about him. Hey, if it's on your mind, it's on your mind, right? Good night. I'm sorry. I shouldn't be talking about him. Qiz gapiryapti. Xo'p, I'm sorry. I shouldn't be talking about him. Uzr, u haqida gapirmasligim kerak. Endi bola gapiryapti. Hey, if it's on your mind, it's on your mind, right? Good night. Ya'ni tarjimasi, hey, agar u haqida o'ylayotgan bo'lsang, u haqida o'ylayapsan, to'g'rimi? Ey, xayrli tun, deb bola o'zi qaytib kirib ketyapti xonasiga. Bu yerda shouldn't, ya'ni should not ni qisqartma shakli. Shouldn't, should not qisqartma shakli. Bu ya'ni, hop, o'sha kerak ma'nosida keladi, maslahat ma'nosida. Sen buni qilmasang yaxshi bo'ladi, buni qilmasliging kerak. Yoki men buni qilmasligim kerak, qilmasam yaxshi bo'ladi degan gaplarda ishlatilganda, o'sha shouldn't, ya'ni should not yordamchi fe'li ishlatiladi. Davom etamiz yana. And they remembered his words, and so should you. Good day, gentlemen, may God be with you. And they remembered his words, and so should you. Good day, gentlemen, may God be with you. Xo'p, tarjima qilamiz yana. And they remembered his words. And they remembered his words. Va ular uning so'zlarini eslab qolishdi. And so should you. Va siz ham eslab qolishingiz kerak. Good day, gentlemen. Bu, ya'ni tarjimasi, yaxshi kun janoblar, ya'ni bugun yaxshi kun bo'ldi janoblar degan ma'noda kelyapti. Keyin may God be with you. May God be with you. Bu bitta ibora, Xudo sizlarni qo'llasin degan ma'noda keladi. Endi bu, xo'p, yapgan izoh beradigan bo'lsak, xo'p, so should you. Bu, ya'ni siz ham degan ma'noda kelyapti. Bu o'zi bitta shunaqa struktura, ya'ni bu bilan siz kimgadir yoki o'sha kimgadir sen ham yoki kimlargadir sizlar ham yoki men ham biz ham deydigan bo'lsangiz, shu holatda ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni kimga gapirayotganingizga qarab siz bu yerda you, he, we, I, ya'ni egalarni qo'yishingiz mumkin. So should you, siz ham, so should he, u ham, so should we, biz ham. Xo'p, keyin may God be with you. Bu boya eslatib o'tganimdek bitta ibora, Xudo qo'llasin, Xudo yorlaqasin degan ma'noda keladi. Umid qilamanki, bu video sizlar uchun foydali bo'ldi. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga albatta obuna bo'ling. Aytgancha, yana bir muhim eslatma, o'z fikr mulohazalaringizni kommentda albatta yozib qoldiring. Men uchun sizlarning fikringiz juda ham muhim, chunki keyingi videolarni ishlashda sizlarning fikringizni albatta inobatga olaman. E'tiboringiz uchun rahmat.
Yeah.